Уже xayrli tong desam ham bo'ladi. Man hali uxlamadim. Hammanglarni zakazlaringlarni yozyapman и уже bomdodga azon etilyapti. Eshitilyaptimi? Shundoqqina uyimizni yonida masjid bor. Mana erta sahargacha hammanglarni pochtalaringlarni mana bittalab yozib chiqdim. Korsetli, lishavla, mana hamma kim nima zakaz qilgan bo'lsa, nechta zakaz qilgan bo'lsa, mana hammani pochtasi. Endi klientlarni nomerligini ko'rsata olmayman, конечно. Endi Xudo xohlasa kun yorishganda pochtaga olib borib chiqazib yuboramiz. Mana men bitta Toshkent shahari o'ziga ketadigan zakazlarni mana yozib qo'yganman. Hozir bir chekkadan har bittasini paketlarga joylayman. Mana bu yerda ham yozilyapti. Bu yerda ham pochtani davomi bor hali. Nima demoqchiman? Hammanglarga kattakon rahmat ishonchingiz uchun. Xudo xohlasa olayotgan mahsulotinglar har bittanglarga zo'r natija beradi deb umid qilaman.